Matizdan voz kechamiz edi, chop tashlaymiz Matizni, bor. Matizni tayyor bo'ldi deb chaqirdi. Hozir ko'ramiz, qarang tayyormikan. Hali mana hech narsa tayyor bo'lmagan ekan. O'rtoq, tushunmadim, bor. Ozgina ish qoldi, o'rtog'im. Shuncha narsa turibdi-yu. Tushunmadim, o'rtoq. U kerak emas menga bu Matizning bor. Ozgina ish qoldi, xudo xohlasa. Вообще kerak emas. Qancha vaqt o'tib ketdi? Qachon qilamiz buni? Okalar, eski mashinani hayotga qaytarish juda ham qiyin. Biz hozir Abduhakim akam oldilaridanmiz, Kassapraf oldilarida. Ularning o'rtoq aytishlari bo'yicha mashinani sochganlaridan keyin hamma detallari shundoq chiqqan, xatlari qanaqa, orqalarini ko'ryapsan, kirib ketgan, qilinmagan mashina urilgandan keyin orqa detallarda ham polni shpaklovkalari bor ekan, oldi eshuvda ham orqa detallari hammasi alishadigan bo'lib turibdi hozir. Kesish, svarka qilish jarayonidamiz. Xudo xolasa ozginadan keyin kraska sepishga keyingi haftalar bitadimi, xudo xolasa? Kuzov ishlari tayyor bo'ladi, svarka ishlari sepishga tayyor qilib berar ekanlar. Keyingi hafta gaplashamiz. Xudo xolasa.